Bir kuni sher o'rmonda och qoldi. O'lja qidirib ketayotgandi, oldidan bo'ri chiqib qoldi. Sher bo'rining yo'lini to'sib, dedi. Menga qara. Seni daftarimga yozib qo'yaman. Bugun tushlikka kelasan va men seni yeyman. Tushundingmi? Tushundim. Savollaring bormi? Yo'q, dedi bo'ri xafa bo'lib. Sher yo'lida davom etdi. Bir payt qarshisidan quyon chiqib qoldi. Shunda sher: "Menga qara quyon. Seni ham daftarimga yozib qo'yaman. Bugun kechki ovqatga kelasan va men seni yeyman. Tushundingmi?" "Ha, tushundim. Savollaring bormi?" "Yo'q," dedi quyon qaltirab. Sher yo'lida davom etdi. Ketayotib tulkini uchratib qoldi. "Hoy tulki, seni ham yozib qo'yibman. Ertaga menikiga nonushtaga kelasan va men seni yeyman. Tushundingmi?" "Ha, tushundim. Savollaring bormi?" "Bitta savolim bor. Shu, kelmasam ham bo'ladimi?" Tulkining gapidan sher biroz o'ylanib qoldi va "Kelmasang ham bo'ladi. Unda seni o'chirib yuboraman," dedi sher va uni daftardan o'chirib tashladi.